savollarga murojaat qilishyapti. Savollar kelib tushyapti. Qanaqa qilib immunitet ko'tarish mumkin? Qanaqa qilib bolalarning tez-tez kasal bo'lishini oldini olish mumkin? Nima qilsa, nima bersa bolalar kasal bo'lish kamayadi. Endi immunitet o'zi nima? Nimadan tashkil topgan? Gumaral bo'lishi mumkin, kreatin bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Uni juda murakkab narsa va uni soatlab gapirsangiz, unga vaqt kam. Bizani asosiy biladigan va amal qiladigan va yondashadigan narsamiz va bugungi kunda e'tiborli jihati nimadan iborat deganda shu yosh bolalarga qanaqa biz yordam bera olishimiz. Biror bir davlatni, biror bir mamlakatni oladigan bo'lsa, oddiy uning tizimini solishtiradigan bo'lsa, uni tushuntirishimiz uchun immun tizimi bu shu davlatni ichidagi milisa ichki ishlar xodimi bo'lishi mumkin, o'sha SNBS bo'lishi mumkin, maxsus xizmatlari bo'lishi mumkin, qo'riqlash xizmatlari bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa organizmda, xuddi shunaqa va bir har bir davlatniki o'ziga xos jihatlari bor. Angliyaniki, Fransiyaniki, Germaniyaniki bor, Yaponiyaniki bor, Izraelniki bor, Afrikaniki bor. Mana xuddi shu davlatlar miqyosida biz inson organizmiga solishtirishimiz mumkin. Va bu davlatlarni oldindan tashkil qilingan, yengil tashkil qilingan, dengizga yaqin turgani, okeanga yaqin turgani, okeandan uzoqda joylashganiga qarab, iqtisodiy rivojlanishiga qarab turib, qay darajada yana ular o'zining aholisini va ichki mana qo'riqlash chegara xizmatlari undan tashqari mablag' to'lashi xuddi shunaqa inson organizmini solishtirib shu jihatdan biz baho berishimiz mumkin. Demak, tashqaridan kelib tushayotgan mablag' u budjet mablag'i deyilu. U har bitta o'sha Yevropa mamlakatida ham, Osiyo davlatlarida ham o'ziga xos darajada o'zlashtirish uslublari bor. Xuddi shunaqa organizm tushayotgan oziqa moddalari ham oziqalar ham xuddi shunaqa har bir organizmga o'ziga xos ravishda o'zlashtiriladi. Va o'ziga yarasha shu organizmda o'zgarishlarga olib keladi. Ya'ni biror bir davlatga bizda biror bir yo'nalishda Angliyani iqtisodiy rivojlanishini biz Yaponiyaga tatbiq qiladigan bo'lsa to'g'ri kelmasligi mumkin. Chunki Yaponiyadagi mentalitet boshqa, Angliyadagi mentalitet va bu davlatlarga to'liq o'rganib chiqish kerak bo'lganidek xuddi shu narsani inson organizmi ham immunda modulyatsiya qilishdan oldin to'liq o'rganib chiqilishi kerak. Va shu nuqtai nazardan yondashish kerak. Juda bo'lmagan o'sha qon analizlari, juda bo'lmasa organizmi holati, umumiy holati, jigar, buyrak, o'pka, oshqozon ichki trakti, qanaqa dorilar olgan, o'pkasini holati, tomoqni holati, tishlarni holati, burunlarni holati. Mana mana shu narsani o'rganib chiqilishi kerak, juda bo'lmasa. Qanaqa dorilar olgan, qanaqa davo olgan. Nima ovqat yeyapti, vitaminlar, daje, hatto mana shu bolada agar oshqozon ichki traktida biror bir muammo bo'ladigan bo'lsa, bu bolaga biz karom bilan dukkak doshlar, babovi deydi, mosh, lobiyamidi, garoxmidi bera olmaymiz. Ko'ryapsizmi? Hatto ovqatlanishda ham bizda biror bir chegaralanishga olib kelyapmiz. Oddiy qilib aytilganda mana bu qo'pol qilib, lekin sodda ma'noda tushuntirilayotgan narsa. Va bu o'sha alimentar faktorlardan bog'liq. Bolani homilador bo'lishidan oldingi mana bolaga shu homila Ibn Sino aytadi-yu, siz deydi bolani 6 oylik olib kelsangiz kech qolibsiz deganda men qanaqasiga kech qolish mumkin deb o'shanda fikrlaganman. Lekin hozir 40 kun ichida to bola
ne ota birbirimle gaplashguncha bo'lgan muddatda ham chilladigan narsalar bor. Shundan kelib chiqqan holda yana oddiy bir qo'pol misol keltiraman. Oddiy matematikada ham 2 qo'shuv 2 bu 4 bo'lsa, 2 qo'shuv 2. Mana 2 qo'shuv 2 barobar 4. Lekin bu ximiya nuqtai nazaridan nisbiy bo'ladi. Sababi ximiyada biror bir elementniki 1.9 bo'lsa ham buni 2 qilib olinadi degan qonun bor. Lekin bu tonnada bo'lganda 2.98 bo'lsa mana ko'rsatkich. Bu butun 2 qilib olinadi nisbiy. Ko'rdingizmi? Atak faktiki 1.98 bilan 1.98 qo'shilyapti. Fizika nuqtai nazaridan 1 litr benzinga 1 litr kerosin qo'shilyapti. Ama bunu kiloga o'tkaziladigan bo'lsa kiloga o'tkaziladigan bo'lsa kilosi boshqa farq beradi. Ya'ni kerosiningiz ichligi, benzininiz ichligi yoki salyarkaningiz ichligi to'g'ri kelmasligi mumkin. Litrda o'lchanganda va kiloga o'tkazilganda farq berishi mumkin. Xuddi shunaqa har bir insonni immunitetini yondoshilganda, yondoshilganda mana mana shu nuqtai nazardan qaralishi kerak. Bu oddiy insonlarga mutaxassis bo'lmagan insonlarga berilgan informatsiyamiz. Lekin shunda bo'lsa ham, umumiy yondashuv bor, qanaqa? Oyoq kiyimini qarashimiz. Oyoq kiyimi tabiiy bo'lishi, krossovkani kamroq kiyishi, gazirovni narsa ichmasligi, shirinlikni chegaralashimiz, ovqatini vaqtida berishimiz. 4 mahalmi, 5 mahalmi, yosh bolalarda. Kattalarda 3 mahal, lekin yosh bolalarda mahalni ko'paytirishimiz. Tabiiy ovqatlarni ovqat berishimiz, mevalarni berishimiz. Ko'ryapsizmi? Bular obshiy mana mana shular. Bular ham immunitetni tiklashida yordam beradi. Shu bolangiz mana misol uchun ko'chada sovuqda yuribdi, yupun kiyimda. Yoki qo'lini yosh bolalar 1 yashar bolalar uchun qotib qolgan tishi chiqib qotganda og'zidan so'lak oqadi. Mana bu so'lakchasi bo'ladi. Bu xol bo'lib qoladi, nam bo'lib qoladi. Shu 2 yosh, 3 yoshgacha o'sha tishi og'zidan so'lak oqqan, mana shu nam bo'lyaptimi, kiyimi nam bo'lyaptimi, demak bu ham immunitet pasayishiga sabab bo'ladi. Chunki mana bu yerda timus joylashgan, mana bu yerda bronxlar joylashgan, mana bu yerda qizilo'ngga joylashgan yo'nalishi mana shularga e'tibor berishimiz, mana bu umumiy tushuncha. Tabiiy kiyimlardan, istisnal xlopik bo'ladimi, deydi-yu. Ana shunaqa kiyimlardan kiyintirishimiz, ichki kiyimlarni, kechqurun uxlayotgan joylarini qarashimiz. İçiyotgan suvga qarashimiz. Mana bular obshiy shunchada va hammaga birdek yondashgan narsamiz. Mana mashina ham immunitetni tiklanishida katta ahamiyat kasb etadigan narsalardan bittasi. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar.